Do'stlar, sizlarga ikkinchi kanalimga YouTube obuna bo'lishingizni tavsiya qilaman. Sababi Mahmudjon kanalida qo'yib uspet qilmayotgan immuna dehqonlarning moshinasini ikkinchi kanalimda do'stlar, Zo'r bozor degan kanalda ko'rishlar mumkin. Obязательно ikkinchi kanalimga o'tinglar o'rtoqlar, YouTube kanal Zo'r bozor. Ushbu ko'rib turgan videolarni kommentariyasiga silkasini qoldirib qo'yaman. Ko'k yozuv ustiga bossizlar to'g'ri kirib boradi. O'ylaymanki do'stlar, hurmatim baland, sizlarda ham hurmatlar men uchun baland. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlab borsak juda ham zo'r bo'lar do'stlar. Kanalga albatta o'tib obuna bo'linglar. Rahmat, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'tan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattarog'i do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vadavoz desangiz vadavoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelyapti desalar do'stlar, BYD'ning hamma turidan bor do'stlar. Song Plus'tan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tentsiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desalar, xudo xolosa chotka qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashinam do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar.5100'ga 2023 gazları bilen berilmayapti ekan. Manaslarga barakan Dodo Hojas. Qancha yuribdi aka bu? 29. 27 ni yuribdi. Neş pul telaş yaptı? 100 dolar. Nereye abi 15 plan verin de yaptı? Bu abi 15 bin briz diyor. Kobol tuyor mu bir tane kobol 15 bin var? Ya bak ya kobol. Siz fakat alıp koyarsak ya. Sizce bunu da geçmeyin mi sotar mı abi? O ne kadar mı? Aşağı pırışka toğullayayım ben değil mi? Tayyor ekan lekin ha mashina. Aka, behazir bo'lsa umuman qaragan. 23 deb. 15 ming bo'ldi. 15 ming bo'lsa. 15 ming Ali 27 mi yürüyen mi? Orka bir tepkiyesi var. Hazır oldu. Yengen robotları sakeler. Patronu bizdeyiz. Mikrofonu yetişkiler. Yolun fiyatı. Canan kodumu da bir eliye maşı diyen. Fazla.
Atiga 297 bin so'mdan boshlab 1 million 550 bin so'mgacha bo'lgan ajoyib islomiy to'plamlarimizni siz azizlarga tavsiya etamiz. Yumshoqqina joy namozi, arabcha hamda kirillcha Qur'oni Karim, mushkambar, obizamzam suv, elektronika hamda toshli tasbihlarimiz, Ka'batulloh shaklidagi kattalar hamda yosh bolalar uchun to'plamlar, baxmal materialli qutilarimizda hamda koja materialli qutilarimizda xuddi shunaqangi islomiy sovg'alarimiz mavjud. Tak qismida Jannatim onam degan doimgidek jon namozlari ham bor. Shu va shunga o'xshash islomiy sovg'alarimizni O'zbekistonning barcha hududiga yetkazib berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qiling. Dastlabki xizmatimiz mutlaqo bepul. 2014 Kobalt. Va alaykum assalom. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Sizni ko'rib, rahmat. Rahmat. Olta ko'rdim, to'xtatmasam. Yaxshi so'z yo'q. Kelgandan keyin ham ko'ryapsizmi yo? Ko'ryapman, keyin ko'raman. Yana keldim. Bo'l, mashina olgunchada endi keyin ko'rmay qo'ysangiz kerak. Olta'dan to'xtatmaysan, deyapti. Kraska qanaqa edi aka? 50 foizcha mashina. 2 kirilar, eshik yarimlari. 14 dedingiz-a buni? 50 foizcha kraskasi bor, 2 kirilar, eshik yarimlari bor. Shpaklovka bormi aka, yo'qmi? Nechta bor? Bor, lekin balonlari mana do'stlar. Sarı ko'rinishi, turda diskalar ekan. Ikkimi bu akin? İkkinchi evro pozitsiyada o'rta. Avtomatmi bu? Yurgani qancha? 345 ming yurgan do'stlar. Ana sizlarga salonlarimiz. Qayerdagi mashina akin? Jalaqiduq. Motorlari yaxshimi? Motorlari. Korobkada bormi? Yog'ini almashtirish kerak. 500 mingmi shunaqami yog'i? Aşnaqa 700 min mi? Xullas dostlar, normalli endi. Yog'ini almashtirish kerak, ko'p rasxod bor deyapti. Mana motor hadi bo'lar, ham yo'q, joy-joyda deyapti. 50% kraskasi bor demoqda akamiz. Bemol murojaat qilasiz. Mana dostlar, bu tomondan ham chiqib tushish joylarini, holat patologlari. Voy aka, bagajni bosib qo'yasiz. Bagajda mana dostlar, propan. Turunch pakalini propani bilan do'stlar. Ko'raverasizlar. Nechta aka bu balon? 9000 akalar kelishamiz, kami bor. Variantga berasizmi? Kam muddatga do'stlar, variantga gaplashsak bo'laveradi, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Bozor qancha qildi buni? 8000 qilishdi. Vermeyiz 8'de. Ne veriyiz aki? 155. 0771. Böyle aki, bazarız versin. Sağ olun. Yılı 2011 dostlar, hafta maşını 210 bin yürgen sizlerge yana bitmez. Birinci laset diyeken bu videoda. Oppo konu dostlar. Keçe, kokonunu hem korsatken bana daşmasam. İlgar günü torrak, çarşamba günü. Korosör bulur. Motor 8 okuyucu onları. Mişlaşını kör yapsın, holatlarını. 211 bin yurgen 2011 eken. Balonları bana sebe görmüşsün. Şasaka diskeleri bile. Ake kras kas kanaka bu ne? Vay ake kras kas kanaka. Yurgen içi 211 bin dize. Motor hada uyları bana dostlar. Görmüşsün. Teknik halatta kemçili yok motorları. Kondisyoneri geçişliydi. Yürüş duruşta kemçilikleri yok. Bu da olasa 7 depoluk, içki salon, patolog. Tanirovka qilingan do'stlar, orqalari ham mana ko'rinishi. Yomg'ir yog'yapti-yu maydalab. Endi nima qilamiz, akalar? Mana bosib qo'ying aka. Mana gazlarimiz do'stlar. Poli chukam deganlarga pollari hamda chok qismlari. Yaxshi. Bo'ldi aka, ular set dedimi? Puli chi bor aka? Ular aka 9000 kam bor deyapti. Variantga berasiz. Barterchi 9000 kami bor do'stlar, naqdga shtirga beramiz do'stlar. Murojaat qilaverasizlar. Nomeringiz aka? 33-767-27-27. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz radnoylar. Xo'p, bu yerda yana bitta Lacetti bor ekan. Endi yo'q, bo'lmay qolgan bor-ku. Yilanaychi buni aka? Kraskasichi? 2 kirillo sapachokda bor. Yili 2010. 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Sizlarga yana bitta Lacetti do'stlar. Ko'rishlar mumkin avtomashinaning holati mana. Akamiz hammasi mana shu yerda xaridor bo'lib turibdi. Yurgani qancha buni?
432000 yurgan dostlar. Salonlarimiz mana qop-quraq va print, lux salon, elektronik ko'tarib chirguch, multi-rul dostlar ko'rayotgan bo'lsangiz, yo'q narsani o'zi yo'q. Ichki salonlarda ham mana ko'rinish tonirovka qilingan dostlar. Android monitor, stokarimiz ko'rinishi, qop-quraq tonirovka hamda avtomashina tomonlaridan ham ko'rinishi holatlari. To'rtta balon yangi deysizmi? To'rtta baloni yangi ekan o'rtoqlar. Aka motorlari qanaqa? Hadovay korobkalar yaxshimi? Motorlarga 20 kun bo'ldi, hadovay korobkalari zo'r. Akajonlar, avtomashina orqa tomonlari mana sizlarga ko'rinishlari, temir gazlari bor va bu tomondan ham holati. Pulni chishib buni. 8700 kami bor. Variantga berasiz. Bankni beramiz. Barterchi. Barterga ham do'stlar, kelishaveramiz. Bozor qancha qildi aka? 8. 8ga berilmadi. Nomeringiz? 91'li 493 73 10. Kim o kim ne? Hake koşup yiyin bunu. Neçi ile? 12 toza. Kraskası top tozasıdan. Petno rihtofkaları için? Yok. Petnosu hem daha yok. Rihtofkası hem yok dostlar. 2012 kraskası toza. Prabiye geç işe. Prabiye geç 282000 yurgan do'stlar. Mana oldi tomonlardan ham ko'rinishlari holati. Motor, xadavoy, korobka. Yo'g'a kamchiligi hamma yo'g'a javob. Go'zal do'stlar, hamma yo'g'a javob. Motorlarimiz 1.8 motor, gazlari bor. Bu tomondan ham ko'rinishlari holatlar. Murojaat qilaverasiz akajonlar. Hamma yo'g'a. Aylariga javob. Orqalariga javob. Yonmotlariga Eşitliler akacanları, mecgal bulları, bor pul nükacan şumke de yaptı. İki ya bu hake ya bir mi? Bir. Birinci pozitse, koca şubke. Hani haker. Kendi seneler işle bir atıptı. Tanrı of karı kılengen, stok karımız koru yapsa. Benim ama moral falan of getir orası. Dokümenti ki cevap. Pulun yem çıra oğlu kıbir asım iskılar. Hani haker. Zapas balon, pollar şumke, temir gazı bor dostlar, çoklar yem anasar yok oladı. O da olasa pulunu yanı çırağıyla kılıp bilemen demok da ustazlar. Hop! Ne çi pul hake bu? 9000 güneş ama. Variantge beri orası. Beri oramızdan. Ne çi pulu borge biraz? 6000 pulu borge biraz. 4000 geç. Ben 2 ayı beri. Bozor kanca kıldı bozor bunu? Ya kankir etminde o tarafa gel yok. Ne meriz? 91'li 617 0069. Devoge barteri bor. Bor. Banki bor. Bank bor, devoga barter bor, naqd qarz olib beraman. 6000 puli borga toza. Lasettini berib yuboraman ukam deyapti. Murojaat qilib aloqaga chiqib ketasizlar, jigarlar. Mana variantlar zamoni kelmoqda akajonlarim. Kelib olib ketdilar mana top tozasidan. Xuddi shuni akajonlar oldi oppog'i bor ekan. Bu Gentra'mi yo? Gentra ekan-a? Kraskasi qanaqa aka bu? 2014. Kraskasi top toza. 2019. Ha, 19 mi? 19 ekan aka, kraskasi toza, 3-chi pokoleniya metan gazi bor, holati. Yurug'i chi yurug'i? 150 ming. Javob aka texnik holatiga. Yo'q, bog' yemaydimi? Yurishtirishiga javob. Mana do'stlar, ko'raverasizlar. Dokumenti ham joy-joyda. Toza dedingiz-a buni? Toza. Dokumentlari ham joy-joyda, toza, tonirovka qilingan. Avtomashina mana sizlarga ko'rinishlari holatlari, salonlarimiz. Patologlarini ham ko'rib turibsizlar. Bemalol murojaat qilib olib ketaveramiz do'stlarim. Telefon qilaverasizlar. Xo'p, bu tomonlari chukam deganlarga orqa tomonlardan ko'rinishlari temir gazlarimiz bor, pichoq qismlarini ham ko'ringlar do'stlar. Bu tomondan ko'rinishlari va avtomashina poli ukam deganlarga pollari mana. Buni chaka buni. 15 ming. 15 ming kam bor. Variantga berasiz. Bank barteri bo'laveradi. Variant kelsa bo'lmaydi o'z bilan. Bo'ldi, aka telefon nomeringiz. 91li 617 0069. 91li 617 0069. Bo'laveradi, aka bozorlar bersin. Qo'lingizmi? Boy aka qo'shib qo'yaymi reklamaga? Nechi yil? 2019. Mahmudjon kanali sizlarga, Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi, do'stlar?
YouTube kanalingiz bormi yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsangiz, Mahmudjon shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 000 talik kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Like deb bosinglar. Yana bitta Lacetti, yili 2009 do'stlar. Ko'ringlar oldiga mana buning zashitniklari bilan. Kraskasi qanaqa buni, aka? 30% kraskasi bor do'stlar. Tonirovkalari qilingan. Yurgani qancha buni? 400 mingdan oshgan. 400 mingdan jindi oshgan. Android monitor, ichki salon sidenya chexol, Alicantara'mi? Qollari, eti patologlari do'stlar, zamish misoli. Buni yoz ko'rasiz. Aka motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'g'iga javob. Do'stlar, hamma yo'g'ini qilib qo'yibdi. Balonlarimiz ham mana ko'rinishlari holati. Avtomashina behijolat ukam demoqda. 1.8 motor, gazlari bor. Mana ko'rinishlari holatlar. Murojaat qilasizlar do'stlarim. Xo'p. Mechikar pultlari bor. Orqa tomonlari cho'kam deganlarga orqa tomonlardan mana holatlari. Aka, mana ko'ringlar, chap qismlarini ham ko'ryapsizlar do'stlar. Tomonlar ko'rinishi va gazlar. Narx qancha aka buni? 8000 akalar ozgina kami bor. Variant yo'llari, barter yo'llari. Barterlar bor, variantga yo'q, aka, pulichi kamroqqa tayyor banki ham bor. Bankda qancha puli bor? 38 million. 8 million do'stlar, krediti bor. Qolganini kelishaveramiz. Qolganini plus-minusini gaplashaveramiz. Nomeringiz? 91 li. 492 27 25. Alloh aka bozoringiz bersin. Tayyor bankda puli bor radnoylar, bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. 2009 ekan mashina. Necha? Lacetti kobil to'layapman. Akalar, Lacetti'ni Gentra qilingandan ko'p bratlar zakaz berayotgani mana sizlarga avtomashina Gentra qilib qo'ygan. Internetinglar yomon bo'lsa do'stlar, tepada burchida 3 ta nuqta turadi, Visaka Kachisva degan narsa bor. Shunga bitta bossalar tiniq ko'rinadi akajonlar. Endi bilgan biladi, bilmagan bilmaydi buni ham. Kraskasi qanaqa edi aka buni? 2 ta eshik, bitta kirilovda ustida bor demoqda. Shu tomonda do'stlar, chamlarni qo'yib qo'ygan, sidenyalarimiz, rullarni ko'ryapsizlar, ichki salon, zadniy vid kamera, video registrator, ichlari ham mana sizlarga holati. Aka, buni mexanika qilganmisizlar? Mexanika qilingan 3-chi pozitsiya. Tonirovka mana do'stlar. Chiqib shu joylari, holatlari, ko'rinishlari ko'rasizlar. Motor, xadavoy, korobka. Motor 900 km, 1000 km yo'lda. Xadavoylari ham motor do'stlar apkatka degan, behijolat deyapti. Xadavoylari ham joy-joyda, korobkalarda ham ish yo'q aka. Mana avtomashinaning ko'rinishi, holati. Pulini qancha deyapsiz buni? 8500 kami bor. Variantgachi? Barterga bor, variantga yo'q. Bozor qancha qilyapti buni? 79. Usul litrlarni ham ko'rsatib qo'ying-da. Mana do'stlar. 7900 ga bozor bermayapti-ki. Bo'laveradi aka. Buni hayda yana bitta sherig'a. Buni puli qancha? 8000. Hozir aka, bu ham do'stlar 8500 kami bor. Bu ham bir xil aka, paket olib turing. 10 mi bu? Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi ham do'stlar, bu 2010 ekan, motor 1.6, kraskasi ham u yer bu yerda oldida bor ekan. Xullas do'stlar, xohlasizlar buni sotamiz, xohlasizlar buni sotamiz. Yoki ikkalasini teng olaman degan bo'lsangiz, skidkalari bor, 100% telefon qilib olib ketaverasizlar. Nomeringiz nechchi edi aka? 93 li. 413 14 77. Qancha qildi buni bozor bermaganingiz? 8000 ga do'stlar berilmayapti. Lacetti'ni Gentra qilingani. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Bu avtomat chistdan. Bu ham mexanika, bu ham mexanika do'stlar. Kia Rul motorlarimiz 1.6 ekan. Bitta ko'rsatib qo'yash motorini aka. Mana jigarlar telefon qilib olib ketaverasizlar. Nomerni yozib oldim aka. Sog' bo'ling. Hop. Bankga necha pul bilan chiqardi bular? Berasizmi bankga? 4000 bilan do'stlar, ikkita 4.5 ming bilan u yerda chiqib qoladi. Bemalol bank qilib olib ketsanglar bo'ladi. Nechchi buni aka? 11. Kraskasichi? 2 ta detalda petnosi. 2 ta detalda petnosi bor, 2011 do'stlar. Balonlari mana ko'rinishlari.
Qaysi detallarga kirasiz-ki? Krilada sapachog'da. Krilada sapachog'da do'stlar. Mana ichlarining ham ko'rinishlari holati, ichki salon, patologlarimiz, stoykari do'stlar, avtomashina bu tomondan sizlarga ko'rinishi holati. Murojaat qilaverasizlar. Balonlari ham mana radnoylar, telefon qilinglar. Orqa tomon chekam deganlarga orqa tomon ko'rinishlari, temir metan, zapas balon, pol, choq qismlari va bu tomondan ham mana sizlarga ko'rishlari mumkin avtomashinaning holatini. Telefon qilaverasizlar. Necha pul bu? 9000 dan tushib beramiz, jitcha. Aka, motor hada o'ylariga javobim. 9000 kami bor, jitcha tushib beramiz. Variantga, barterga? Variant yo'q, barter qilaveramiz. Bankchi? Qilaveramiz. Bank necha pulga chiqadi bu? 4,5 ming 5,000 ga bank chiqaveradi. Do'stlar, telefon qo'yinglar. Nomeringiz? Faqat Mahmudjon kanalidanman desa sotamiz, boshqasiga sotmaymiz. 99lik 794-7925. Bo'ladi, sog' bo'ling. Akalar, telefon qilib aloqaga chiqib, laklarni gumbullatib qo'yishingizdan chiqmasin. Gentraminaman deganlarga qop-qora, qora bayiridan balonlari charm xo, zo'r balonchi ham o'rtoqlar, qimmat ham narx ham 10-6. 3-chi pakaleniya propan maka? Propani bor. Kraskasi qanaqa? Kapotni ikkita yerda petni. Aha. Orqa killa bor kapot. Eshitdinglar do'stlar, balonlari ko'rinishi mana sizlarga motorlarimiz. 4-chi pakaleniya aytgancha do'stlar, bu ko'ringlar, motorlari holat yurgani qancha aka buni? 107 ming yurgan do'stlar. Yurishtirishda kamchilik yo'q ha? Yurishtirishida do'stlar kamchiliklari yo'q. Mana sizlarga ichki salon, patolog qismlari, stoykalarimiz, hamma yo'kam joy-joyda deyapti. Shopper kam xolos, avtomashina bu tomondan ham mana sizlarga salonlari. Bemol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Akvaprint, avshipka, chok do'stlar, aha, holatlari yaxshi. Mana akalar, murojaat qilib olib ketaveramiz. Puli aka? 10500 dollar ozgina kami bor. Variantga berasizmi buni? Barterchi. Barter bor do'stlar, variantga berilmaydi, naqdga. Nomeringiz? 91-li. 489. 2-14 takalar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Bozoringiz bersin akam. Buchi bu. Qo'shib qo'yma reklamaga. Eli nechchi edi buni? 10. 6. Ha, buni qo'shganman. Bo'ldi, xo'p. Mette yana bitta qop qorasidan bor ekan do'stlar, Lacetti. Aka, Lacetti Cobalt olyapman hozir. Bo'ldi, o'taman. Necha buningiz? Sotasizmi yo o'tiraverasizmi telefonni o'ynab? Pul ham ko'payib ketdi shekilliga. Ha? Bo'ldi, aka, hozir o'taman. 2012 do'stlar, 13 to'xtagan bilasizlar, Lacetti 12 yil. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi top toza. Yurganichi? 470 ming yurgan. Mana desam 470 ming yuribdi. Yili ham 12 do'stlar, pashti 11 yil yurgan, kraskasi toza. Rixtovga petnolari chaki? Petnolari ham yo'q. Sabachogida bor xolos. Gazlari ana sizlarga 18 motor. Pasporti yo'qmi aka? Yo'q. Hadavoylarichi? Hadavoy motori zo'r. Hadavoy motori zo'r do'stlar. Balonlar yangi, mejikar pultlari bor. Salonlarimiz mana sizlarga ko'rinishi, ichki salon, patolog qismlari tonirovkalar qilingan do'stlar. Aha, holatlari. Tomonlarini ham ko'rinishlari holati bemalol murojaat qilaverasizlar. Yaxshi, choklari ham mana holatlari. Telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Dokumentlari zo'r. Dokumentlari zo'r. Zo'r. Puluchi? Puli 8800 deyapti. 8800 kami bor. Variant qachi? Variant bilishamiz. Bozor qancha qildi buni? 8000 ga indiradi bemalol. Nomeringiz? Tepasiga beramiz. 91 609 30 30. Bo'ldi aka. Molim bor, qo'ying bolalarga chi berasizmi? Sotib beradi. Sotib uzib yuborishga akajonlarim gaplashamiz. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasiz.